Agar sen birodar istiqomating, sog'lom aqiding, to'ating sababli qiyinchilik, mashaqqatga duch kelayotgan bo'lsang, demak, Parvardigoringni nazdida oxiratdagi martabangni yuksalishini narxini to'labsan. Xotirjam bo'l birodar, mashaqqatda qolib ketaman deb g'am qilma, Alloh beradi. Bir bo'lmasa keyingi, bo'lmasa undan keyingi beradi, chunki Alloh taolo duo qilinglar, ijobat qilaman degan. Shuning uchun birodarlar, mana shu imtihonda turgan paytimizda sabr qilaylik. O'zimizni jannatda manzilatimizni yuqori qiladigan amaldan o'zimiz mahrum qolmaylik va bir-birimizga sabrda vasiyat qilaylik. Hammalar bilgan sura: "Val asr innal insana lafi husr." Asrga qasam, odam balosi borki ziyonda, faqat to'tta sifat aytilanadi: iymon keltirgan, solih amal qilgan, bir-birini haqqa vasiyat qilgan va sabr qilgan. Chunki inson o'sha 1 yil, yarim yil ish yurishmay yurar, keyin ish yurishib ketadi. Ana shu mashaqqatli kunlarda yetayotgan moddiy va ma'naviy aziyatlarga sabr qilar ekan, manzilati yuqori bo'ladi.